Fransuzki tarhon, Ruski tarhon ya da restoranlar salatlarga, soslarga ishlatadi. Ancha sotqilib, shuncha mehnat qilib, yengillik qilib oborsiz, u sizdan oddiy kashinchi narxida narx berib tursa, ikkilaringizdan kim keladi? Atakin nima kerak bor dehqonga uni narxini qimmat sotmasa. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Ko'pchiligimiz biladigan, ko'pchiligimiz yaxshi ko'rib iste'mol qilib keladigan tarxun limonadlarini, napitkalarini ko'pchiligimiz yaxshi ko'ramiz. Ilgatdan biri, oshigimizdan biri, shu ancha ilgatdan biri bor bu tarxun limonadlari, napitkalari. Ko'pchiligimiz bu haqida yaxshi bilamiz. Lekin aynan shu tarxun limonadlarini, tarxun napitkalarini nomlanishiga sababchi bo'lgan tarxun o'simligi haqida bilasizmi? Ya'ni shu tarxun ko'katlari haqida. Bugungi video, xudo xolasa, shu tarxun haqida bo'ladi. Tarxun haqida ba'zi bir ma'lumotlar berib o'taman. Kechagina postda joylagandim. 1 kilogrammi 50 dollarlik ko'kat hozirgi kunda mana hozir 28 fevraldagi hozirgi shu oylik holatdagi 1 kilosi eng qimmat zelinlardan bo'lib turibdi. 1 kilosi 50 dollar atrofida. Bu narxlardan oldin ba'zi bir tarxun haqida ma'lumotlar berib o'tsam, tarxun o'simligi ko'p yillik o'simliklar kiradi. Bir marta eksiz, bir 20 yilgacha hosil olishingiz mumkin. Ya'ni bir joydan agarda o'ldirib, yo'q-yo'q qilib qo'ymasdan parvarishlab qilsanglar 20 yil hosil olishingiz mumkin. Tarxun o'simligi urug'dan ham ko'payadi, terenkasidan ham ko'payadi. Tarxun o'simligini har xil navlari bor, o'ziga yarasha navlariga qarab o'zini ya'ni ta'mlari ham o'zgacha. Fransuzki tarxun, ruski tarxun, ya'ni har xil bir 10dan oshiq turlari bor. Tarxunni tarxun ham deydi, estragon ham deydi. Mashinaga inglizchasiga ham, ruschasiga ham ham tarxun ham estragon shunaqa deb naqlanadi, atalinadi. Tarxun bundan oldingi videolarda o'tganda chebiras haqida video qilgandim. U ham juda ham bir sovuqligiga, issiqligiga, juda ham bir yomon bir ob-havo sharoitlariga chidamli bo'lgan kasalliklarga chidamli bo'lgan chebiras haqida aytib o'tdim. Bu tarxun ekinimiz ham, tarxun o'simligimiz ham juda ham bir nimasi chidamli bo'lgan ko'kat turlaridan biri hisoblanadi. Uni ya'ni hozir shaxsan o'zingizlar ham olib bemalol hech qanaqa sir-sanoati yo'q. Ortiqcha o'zingizlar o'zingizlarni obxonmaganda, o'zingizlarni hovlinglarda, o'zingizlarni uyingizda bemalol yetishtirsanglar bo'ladi. Buni yo'li oson. Internetda ham juda ham ma'lumotlar bu haqida ko'p. Mana hozir o'zim ham ba'zi bir ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilaman. Tarixan ham shu ko'p yillik o'simlik bo'lgan nimasidan ham ba'zi bir ob-havoning qiyin shart-sharoitlarida yaxshi o'zini tuta oladi, bemalol yetishtirsanglar bo'ladi. Nul lekin chebrets, timyan, miyatariga qaraganda sal nozikroq taraflari bor. Ya'ni qurt tushib, bayrlarni qurt yeb qo'yadi. Keyin qish kunida, masalan, chebrets, timyanlarimiz tursa, bemalol iste'mol qiladigan bo'lsa, qish kunida uni sovuq urib ketadi. Hattoki panellarda ham, vegetablarning panellarida ham yetishtirish sal maroq. Shuning uchun shuni hisobidan hozirgi kunda narxlar qimmat. Qish keldimi, kuz keldimi, uje kuz kelgandan boshlab ya'ni ko'pchilik aytadi, inga kirib ketadi deydi. Shunga o'xshab tarxun o'simligi ham tepasini sovuq urib ketadi. O'zi yerga kirib ketadi. Ya'ni yerga kirib ketadi degani o'sha tepasidagi hech narsasi qolmaydi. Qolsa ham qalin to'nkalari qolishi mumkin. Atak o'zi jonli tarafi pastda ildizda bo'ladi. Erta bahor kelsa yana bir pastda ko'klab, gurkirab tez o'sib chiqadi. O'sishlari tez. Juda ham yaxshi rivojlanadi. Bir marta ekib qo'ysanglar ancha muddat hosilni olib naqib yuraverasizlar. Yetishtirishda yana bir ba'zi bir o'ziga yarasha jihatlari bor. Yetishtirishda unaqa juda ham qiyin emas. Uni yetishtirishni boshlaganda uje xuddi bir boshqa ko'katlarga qaragandagi unga bemalol qaralsa, xuddi bir razmarinlarga qaragandagi qaralsa, ya'ni razmarinlarni qanaqa yetishtirib, qanaqa parvarishlansa, unga xuddi shunaqa parvarish qilsa bo'ladi. Nu faqat shu bitta joyi, shu qishki parvarishlar sal boshqacha bo'ladi. Ya'ni qishda u ertaga kirib ketadi, o'sha ya'ni sovuq urib ketadi. Jonli tarafi pastda qoladi ildizlari. Xo'p, yetishtirish haqida yana bir
Başka sefer yine video alıklamız. Hazır umumi rak bugün London rak bugün malumatın bir bu tür geçiyor hareket falan. Tarihin ne? Asasen hazır gününde uzaylayım yetiştir benim ağır maksiyle boladı. Tarihin ne? Asasen hazır gününde denli mehmetledi. Asasen istimalçıları restoranla hesablanadı. Bazen bir kısık uçuları malakalıp uzaylayan oluşu mümkün. Lekin asasi nimasi restoranlar, restoranlar nima ishlatadi? Restoranlar salatlarga, soslarga ishlatadi. Aynan mahalda hozir shu nimalarga, soslarga, salatlariga kerakligi uchun shu hozirgi boy aytib o'tganimdek $50 bo'lsa ham kilosini olishyapti. Xo'p, yoz mahallada tarxun, ya'ni shu tarxun o'simligidan shu tarxun limonadlarini tayyorlab nima qilishadi? Restoranlarda, to'yxonalarda, yana boshqa joylarda. O'zimiz ham shu yana bir ba'zi bir yana boshqa ishlatadigan jihatlar bor. Endi men o'zim hozircha bilganlarim shu. Lekin bir internetda bir qidirib nima qilib ko'rsanglar, ma'lumotlar juda ham ko'p. Buni tabobatda ham yaxshigina o'ziga yarasha bir foydali jihatlari ko'p ekan, ya'ni jigarlarni tozalashga yana boshqa bir foydali jihatlari ko'p ekan. Hozir hammasini aytib bera olmayman. Lekin bir qiziqib masalan aylanib shu haqida ma'lumotlarni ko'rganimda tabobatda ham yaxshigina foydali jihatlari ko'p ekan. Xo'p, buni tarxunni o'zimiz ham yetishtirganmiz. Oldin bir 2-3 yil oldin taxminan 2-3 yil oldin yetishtirganmiz. Keyin ba'zi bir sabablarga ko'ra yetishtirmay qo'yuvdik. Xo'p. O'shanda ham mana hozir savdogarlarni bitta yomon tarafi, masalan, yengil yetishtirasiz, yengil yetishtirib olsangiz, yerga urib tashlaydi. Keyinchi klientlar so'ragan mahalda siz ekmay qo'ygan bo'lasiz, uzi yo'q bo'ladi. Savdogarlarni bitta shu mana shu aynan shu noyob ko'katlar yo'q yo'q sotadigan savdogarlarni mana shularni bitta yomon tarafi hammasi emas, ba'zi birlari shunaqa. Mana noyob narsa yetishtirsangiz, noyob ekan, noyob bo'lgan, ko'pchilik ekmaydigan, talab juda katta bo'lmagan, lekin hali bizda chiqib bozorda unaqa ko'p iste'mol qilinmaydigan, lekin ba'zi bir joylar so'raydigan bo'lib qolgan ekinlarni yetishtirasiz, bozorga olib borasiz, keyin ular sizni ko'radi, qaraydi, bu yangi narsa, boshqalarga o'tkazishga salmasi yo'qroq, sochi menga sotmasa boshqasiga sota olmaydi deganda unaqa qilib narxi juda ham xo'rlab tashlaydi. Misol uchun oddiy, misol uchun krop, kashish narsalar bor-ku, misol uchun ko'katlar bo'yicha aytayotganim uchun shunga solishtiryapman. O'sha narxa narxini beradi, ko'p kashish narxini beradida. U siz uni ko'chatini qilganingizda qancha rasvot qilasiz? Shunga bir qimmatroq sotsam, boshqa bo'lsin, yo bo'lsin deb siz unga qanchalik bir vaqtingiz ketadi? Hali uni ilmi bo'lmagan, ya'ni ichki bozorda o'zimiz nimada yetishtirilmagan ekin turini yetishtirib, har xil bir xatolikli yo'l qo'yishingiz mumkin, har xil bir katta rasvot qilishingiz mumkin, ko'chatlar qimmat, boshqa yo'q, shuncha rasvot qilib, shuncha mehnat qilib, yengillik qilib olib borsangiz, u sizdan oddiy kashinchi narxida narx berib tursa, ikkilaringiz ham kimga ketadi. Shuning uchun bir mana shunaqa nimalarni savdosi bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarga, savdogar nimalarga maslahatim, endi eshitsa, eshitmasa, o'ziga olsa, olmasa aytib qo'yaveramiz. Shu mana shunaqa noyob ekinlarni yetishtirayotgan dehqonlarni bir paddeshga qo'yish kerakdi. Mana shu mahalda misol uchun yerga urib olmasdan, misol uchun boshqa ekinlarga qaraganda nisbatan narxini balandroq qilib bersa, keyin mana bunaqa hozirgindagi bir kilosi $50 bo'lib ketmaydi shunda. Keyin hozir chetdan olib keltirib o'tirmaydi, chetdan olib keltirib qiynalib qidirib yurmaydi. O'zimiz ichki bozordan bemalol olib iste'mol qilinaveradi. Ya'ni shu mana shunaqa mahallada dehqonlar sal-sal paddeshga qo'yish kerak, o'sha noyob ekinlar ekkan nimalarga sotib yuborishga, narxlarini tushirmasdan balandroq narxda sotib yuborishga. U dehqonlarga nima kerak bor unaqada arzonga ekib uni sota olmay qiynalib kam-kam sotib yurganda qimmat sotmasa, bu narsalarni ekkandan keyin qimmat sotmasa nima keragi bor unda bunaqa narsa ekib? To'g'risida bir hobbist bo'lsa ekan, boshqa ekan, atakin nima keragi bor dehqonga uni narxini qimmat sotmasa? To'g'risida nima keragi bor? Shu narsani qimmatroq sotaylik deb shu noyob bo'lgan ekinlarni ekadi. Shu narsani qimmatroq sotaylik deb noyob bo'lgan ekinlarni ekadi.
Shuning uchun sizlarga tavsiyam shunaqa noyob ekan dehqonlarni molini yerga urmasdan paddeshkada bo'lib bir nima qilib tursanglar yaxshi bo'ladi xudo xohlasa. Xo'sh, shu men ham shu nima qilganman, ekkanman, ekstirib olib borganman, olib borsam shu kash ichi narxini berib turibdi-da. Shuning uchun shundan keyin o'sha o'zi ekmay ham ketgandim, o'zi kamroq bo'lgan uchun unchalik hali e'tibor bermaganim. Endi mana hozir talab yana ko'payib qopti. Narxlari ham yaxshi, yana ekishga harakat qilamiz, ko'chatlarni, nodalarni topsak. Xo'p, narxlari, obyomlari, sotilishlari qanaqa? Narxi hozirgi kunda 1 kilosi 50 dollar dedim. Bu konkretni fakt osmondan olib, bir ko'nglim kelgan narxga qo'yib itoratgan joyim yo'q. O'zimizdan mana shunaqa tanishlar olib, sotib, yo'q qilib turishgan joyidan konkretni fakt bo'lgan masala bilan aytaman. Undan oldingi chipressa ham 120 ming kilosi degan, u ham bir fakt. Bir qanaqadir osmondan olib gapirayotgan joyim yo'q, narxlari yo'q joydan o'zimdan qo'shib yuborgan joyim ham yo'q. Keyin ham eng patalon narxni ham olib gapirayotganim yo'q. Shu obichning stabilni bo'yotgan narxlarni qo'yib, ya'ni shu narxlarni aytaman. Hozir 1 kilosi 50 dollar degan bo'lsam, 50 dollar hozir 600 ming so'mdan oshib bo'lar ekan, 1 kilosi 600 ming so'm. Aynan shu hozir 50 dollarlik Germaniyadan kelyapti. O'zimizda bir tanishimiz bor. Mana shunaqa tarxon bilan shug'ullanib yuradi. Ya'ni shu restoranlarga tarxon tarqatadi. O'sha sal oldinroq tugaganida Dubaydan o'zi Dubay cho'l Dubay orqali bizga O'zbekistonga shu tarxon olib kelib sotadi. Dubay orqali O'zbekistonga tarxon olib kelib sotadi. Unda 400 ming so'm edi. Keyin undan keyin Armanistondan Armaniya orqali shu Armaniya orqali demak, shu spetsial shu Armanistondan undan ham shu 400 mingdan atrofda olib kelib sotayotgan edi. Armanistonda internetga hozir bu meniki ham berayotgan ma'lumotlarim juda ham oz. Bir internetga yana qiziqib shu Google ga yozib yoki YouTube ga yozib shu tarxon estragon qilib har xil tillarda yozib qidirib ko'rsanglar juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Armaniston juda ham ko'p tarxon yetishtiradi. Shu Armanistonda ham hozir tarxon qolmapti. Endi bor, yo'q emas. Endi kam ekan. Hozir shu tanishimiz shu Germaniyada tanish topgan ekan, o'sha yerdan olib keltiribdi. Salomni. Xo'p, mana shuna qilib, hozir bizga chet eldan tarxonlarni olib kelishyapti. Sababi shu kamchilik ekadi. Kamchilik ekkandan keyin shu-da. Tarxon, mana misol uchun ba'zi bir meyata, seyata nimalar qishi bo'yi chiqaveradi. Tarxonga issiqlik bo'lmasa chiqmaydi. Keyin tarxonga issiqlik bo'lmasa chiqmaydi, yerga kirib ketadi. Erta bahorda, lekin juda ham tez rivojlanib, juda ham tez o'sib chiqib keladi. Mashinaqa narx bo'lib tursa, odamlar qishkiga ham atablarni yoqib, bir narsalar qilib, yo'lini qilib chiqarishga harakat qilishadi. Lekin spetsial mashinaqa mahalga chiqaraman, yo bu yoq qilaman deb anaqa qilsa, odamlar shu mahal chiqsa, keyin u oluvchilar keyin paq etib, misol uchun 600 mingdan emas, misol uchun 10 barobar narxga chopib etishligi mumkin. Mana deb qolam, noilojdan keyin sotishi mumkin. Shunaqa taraflari ham bor. Xo'p, bu nima kerak unda? Bu shunaqa agarda qishdagi, agarda bunaqa ek bo'lmasa, yetishtirib bo'lmasa, nima bir bu videodan qanaqa foyda bo'lishi mumkin? Bu tarxon hozirgi narxda, misol uchun, doim bo'lmaydi. Bu rekord darajadagi narxlar. Lekin sochim bahor, yoz, kuz, 3 ta sezonda bemalol uni yetishtirib sotsanglar bo'ladi. Qimmat yuradi baribir. Oddiy zelalarga qaraganda qimmat yuradi. To'g'ri, boshlanishida sal klient topish qiyin bo'lishi mumkin, lekin klient topsanglar, klient topsanglar, keyin o'sha yog'i sekin-sekin nima qiladi. Keyin maslahat beraman, bu narsani juda ham ko'p katta miqdorda ekishimiz. Misol uchun qanchadir miqdorda o'zingizlarning yeringizga qarab ozroq tajriba qilib ekib ko'rishni tavsiya qilaman. Misol uchun patolog bir sotik, patolog bir sotik. Keyin ham mana hozir bu ichki bozorlikni gaplashgandik.
tarxonni eksportga ham yaxshi oladi. Lekin uni ham juda ham boshqa ikkilarga qaraganda obyomda olmaydi, lekin yetishtirib nima qilib qo'ysanglar, shu kezi kelganda eksportchilar ham yaxshi nima qilib so'rab turishadi, narxi hech tushmaydi. Narmani narxda sotishinglar mumkin. Agarda ortiqcharoq bir yeringlar bo'lsa, sinov uchun bemalol bir sotuvni ekib qo'ysanglar bemalol bo'ladi. Bir sotuvda 100 kilodan oshiq tarxon olishinglar mumkin bemalol. Shunaqa. Yoz, kuz, bahorlarda ham bemalol narxlari yaxshi bo'ladi. Lekin hozirgidagi 600 ming bo'lmasa ham, misol uchun 60-70 ming, 100 ming so'm atrofida yo'qroq mahallada 60-70 ming so'm atrofida sotib tursanglar, kilosini 60 ming atrofida. Yomon emas, 1 metr kvadratdan 1 kilo bemalol chiqsa bo'ladi, chiqarsa bo'ladi. O'rib olasizlar, yana o'z chiquradi, o'rib olasizlar, o'z chiquradi. Oziqqalarni, qutti qumichqalarga qarshi nimalarni berib tursanglar bo'ldi. O'risa, ya'ni qaytib yerdan gul o'sib chiquradi. Bir marta ko'chat qilib ekib olsanglar bo'ldi. Ko'chatlarni endi har xil kasalliklar, chirish kasalliklarini tushirib, o'ldirib qo'ymasanglar, necha yillar davomida, misol uchun o'zi nimasi bo'yicha 20 yildan hosil beradi degan atak, lekin shu kasalliklar tushib, vaqt ketishi mumkin. U 20 yil turib berishi ko'pincha nimasi, misol uchun hosil olinmasdan bitta tarxon bir joyda o'sib turaversa, hosilini yig'masa, ana o'sha tarxonlar 20 yilgacha, undan ko'proqgacha borishi mumkin. Lekin siz uni o'rursiz, kesursiz, o'rursiz, dori berursiz, sug'arursiz, yo'q qilursiz, ko'p kasalliklarga chalinib, tezroq yo'q ketish ehtimoli ko'proq, chunki o'z tajribadan o'tgan, o'zimizdan yetishtirib ko'rganimizdan shu birinchi yilning o'zida nechta bir patera bo'lgan dedim. Ya'ni shu kesish nimasida bir shikastlanib yo'q bo'lganda boshqa kasalliklar tushib shunaqa qilib yo'q ketadi. Lekin ancha yil hosilni ola olasizlar. Bitta ko'paytirib olsanglar, yana ko'paytirib naqa yurasizlar. Yo'liga tushib olsa bo'ldi. Bu narsa endi bu narsani ekishni boshqa qiziquvchan dehqonlarga tavsiya qilaman. Kamroq bo'lsa ham qimmatroq narsa sotiladigan dehqonlarga. Lekin obyomni ekaman, bittada londa-londa pul olaman degan dehqonlarga emas. Bu misol uchun mashinasiga sabr qilib, shu kamroq bo'lsa ham yaxshiroq qimmatroq sotaman degan joy, ikkita joyi kamini misol uchun kimlardir hovlisi bor, bir sotuv joyi bor, shu joydan yaxshiroq daromad olmoqchi bo'lsa, aynan shu narsani ekib yaxshi daromad olishi mumkin. Lekin katta joyi bo'lib, nima qilib ikkita masalan gektar teplitsasi bor, panellari bor odamlarga bu sal nima bo'lishi mumkin. Obyomi ham kamroq narsa, ham foydasi ham u odamlarga kamroq tuyulishi mumkin. Atak lekin yeri kamroq, yeri kichkinaroq, misol uchun aynan bu narsani ekkan odamlar shahar ichida turadigan bo'lsa yana ham yaxshi, chunki aynan bu savdosi shahar ichida yaxshi bo'ladi. Chetda ham ekursa bo'ladi. O'zim tarxonni bizda ko'proq Yangi yo'l tarafda ekadi. Yangi yo'lda ham misol uchun chekka-chekkaroq joylari bor. Shu chekkalarda ham yetishtirib, shu savdoga aloqali shaharga olib kelib sotishadi. Endi aytayotganim, to'g'ridan-to'g'ri birinchi qo'ldan oladigan, birinchi to'g'ridan-to'g'ri klientga bersangiz, yana qimmatroq sotish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Xo'p, hozirgi bu mana aytganim, xayolimga kelgan nimalarni iloji boricha aytib o'tishga harakat qildim, ma'lumotlarni. Lekin bu tarix haqida ma'lumotlar juda ham ko'p. O'zim hozir mana bilganlarim, xayolimga kelganlarni aytib o'tdim. Yana kommentariyada savollarni yozib qoldirsangiz, bilganlarimizga javob berishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Ko'rishganda ko'rishguncha.